Benzini ko'ryapman. Bizga yana yangi tovar kelibdi Turkiyadan. O'sha bir 9 tacha korobkamiz kelgan. Bunda hammasida palto manimcha, adashmasam. Toza турецкий, materiallar итальянский bo'ladi, bilasizlar. Juda ham качество lari zo'r paltolarimiz kelgan. Hozir sizlar bilan birma-bir ko'rib chiqamiz bo'lsa. Qani ketdi. Uzunligi 75 santimetrli paltomiz kelibdi. Kimga mana shunaqa kalta, yaxshi качество li palto kerak bo'lsa, mana shu paltoni olib ketsangiz bo'ladi. Ranglari ham chiroyli цвет ekan, krem цвет, yoqalariga норка qo'yilgan. Yoqasi yechiladi. Ranglari горчичный цвет i ham bor ekan. Qora цвет i ham kelgan. Bu qora цвет. Keyin korobkamizga o'tamiz. Endi paltodan bizda muammo yo'q. Bemalol kelaverasizlar. Kaltasidan, uzunidan farqi yo'q, hammasidan qilib beramiz. Fasoni sal manimcha boshqacharoq ekan. Bunda bitta tumacha ekan tepasida, chumchalari кожа qo'yilgan, qo'llariga ham bunaqa chiroyli кожа lar qo'yilgan. Бордовый, to'q бордовый sifat, jigar rang. Bunisi sal tuki boshqacharoq. Mana ko'ryapsizlar, шерсть bu. Tuki uzunroq qilib qilingan. Alkantaroga o'xshashib ketadi. Серый rangi ham bor. Hammasi 3 xil, 3 xil rangidan kelibdi mana. Серый, qora, krem, mana. Норка yoqali. Бордовый rangimiz juda ham модный цвет bo'ladi, ko'ringlar. Juda ham chiroyli turadi, rangini qaranglar. Сочный. Bu yoqda yana ochiq цвет imiz bo'lyapti. Uzunligi 75 santimetrli. To'q jigar rang. Keyin korobkamizga o'tamiz. Bu yerda hop, alkantaroga o'xshagan materialligini qizg'ish rangi ekan bu yerda. Yana krem цвет i ham bor ekan, jigarrangni bor ekan, mana jigarrang и серый si bor ekan. Bu yoqda naryoqda chiqqanda yana размер lari. Bu yoqda ham xuddi shu modelimiz bo'lyapti. Mana shu modelda juda yaxshi ketaganga o'xshayapti, chunki rosa ko'p kelibdi. Alkantarolarimiz kelgan. Yoqalariga норка qo'yilgan, oldilarida pitolari bor. Bu qorasi qolmagan edi, mana qorasidan bemalol olsanglar bo'ladi. Uzunligi uni 80 santimetrlik edi. Ranglari manimcha hammasi qora. И bu yoqda бордовый paltoyimiz 75 santimetrlik bo'lgan. Tumachalari o'zgacha uslubda tikilgan, qaranglar. Tumachalari ham необычный qilingan. Qanaqadir kosmosga o'xshaydi. И jigarrang rangi ham bor ekan. Jigarrang degani mana bunaqa rang. Krem цвет. Hammalarga tavsiya qilaman. Juda ham chiroyli цвет. Kelinlarga ham, qizlarga ham, yosh kattalarga ham ketaveradi. Hop, 36 dan boshlab bir 50 размер gacha bor ekan adashmasam. Uzunligi mana shunaqa uzunlik bo'lyapti. Endi kelaverasizlar paltoga. Уже buyog'iga sezon boshlandi. Mana shunaqa zo'r zo'r paltodan kiyib olinglar. Xayr.